Çikolata bilen acayip bayram. Assalomu alaykum, hurmatli teletomoshabin do'stlar. Zo'r TV telekanali yakshanba va har doimgidek ekranlaringizda The Cover Up loyihasi. The Cover Up loyihasining bosh homiysi Çikolata savdo belgisi. Xabaringiz bor, The Cover Up loyihasini kuzatib boryapsiz va har galgidek The Cover Up loyihasining navbatdagi sonida bittadan ishtirokchilar bizning loyihamizni tark etishmoqda. Sababi biz qachondir baribir finalni o'tkazishimiz kerak va The Cover Up loyihasini biz g'olibini aniqlashimiz kerak. Shunday ekan, ijozatingiz bilan agarda tayyor bo'lsangiz, men mamnuniyat ila The Cover Up loyihasining bugungi mehmonini sizlarga tanishtirsam. The Cover Up loyihasining bugungi mehmoni Jahongir Otajonov. Assalomu alaykum Jahongir aka, yana bir bor xush kelibsiz The Cover Up loyihasiga. Sizni yana ko'rib turganimizdan shaxsan men juda ham xursandman. Alaykum assalom. Assalomu alaykum. Barcha bilan ko'rishib turganimizdan juda ham mamnunmiz albatta. Kattakon rahmat yana bir bor shu ko'rsatuvga, shu loyihaga taklif qilganingiz uchun. Barcha ishtirokchilarga omad tilayman. Muxlislarimizga esa yaxshi dam olib, orom olib ketishligini, o'zingizga kerakli ma'naviy ozuqa, ma'naviy o'sish olib ketishingizni tilab qolaman. Rahmat. Rahmat, Jahongir aka. Agarda siz tayyor bo'lsangiz, sizni ijozatingiz bilan loyihamizni boshlasak-da va birin-ketin navbatni bersak. Tayyormisiz? Tayyormiz endi. Yaxshi. Agarda hamma tayyor bo'lsa, tomoshabinlarchi. Unday bo'lsa, The Cover Up loyihasining navbatdagi soniga start beramiz. Olqishlarni kutib olamiz. Sahnada The Cover Up loyihasining birinchi ishtirokchisi Yusufxon Nurmatov. Yusufxon, omad, sahna sizga muntazir. Boshladik. Assalomu alaykum. Mana bu galgi mehmonimiz O'zbek san'atida o'z o'rniga ega bo'lgan san'atkor. Jonli ijroda o'zini ko'rsata oladigan san'atkor Jahongir Otajonov tashrif buyurar ekanlar. Bizga Jahongir Otajonov repertuaridan ayol qo'shig'i tushganidan bag'oyatda xursandmiz. Mendagi bir havas, mendagi bir orzu, sizdan ketib bormas, bormas ehtimol. Zanjir gullardan ey baxtli qoy ey gulgul ayol. Sahnaga chiqqanda albatta hayajonimiz ulkan darajada bo'ladi. Bu hayajonni yengishga harakat qilamiz. Ijodimizni mevasini ko'rsatishga harakat qilamiz. The Cover Up olg'a. Mendagi bir havas, mendagi bir orzu, sizga yetib bormas, bormas ey ehtimol. Qo'llarimda zanjir, zanjir gullardan, ey maxluqo, ey gulgun ayol. Mendagi bir havas, mendagi bir orzu, sizga yetib bormas,
bormas ey ihtimol Qo'llarimda zanjir zanjir gullardan ey mahluqo ey gul gunayor Orzularni chopkim boltalab Anduhlarni ketgum orqalab Men devona, men devona Men bir mehr talab Ey mahluqo, ey gul gunayor Orzularni chopkim boltalab Anduhlarni ketgum orqalab Men devona, men devona Men bir mehr talab Ey mahluqo, ey gul gunayor Tizimdan oshgandagi ishq Xuvillagan bo'shagan bir ko'sh Hatto sizni qilolmasman rashk Ey mahluqo, ey gul gunayor Rozimasman bu sevgidan Joy topmadim har bir ko'ngildan O'tolmasman ammo O'tolmasman ammo O'tolmasman ammo bag'ridan Orzularni chopkim boltalab Anduhlarni ketgum orqalab Men devona, men devona, men bir mehr talab Ey mahluqo, ey gul gunayor Chopkim boltalab Anduhlarni ketgum orqalab Men devona, men devona Men bir mehr talab Ey mahluqo, ey gul gunayor Rahmat. Zukavra ployxasining ishtirokchisi xonada hozir sahnada. Jahongir aka nima deymiz endi hozir qani? Bolta bolta dedi. Boltalar bilan kelgansiz degan umiddaman. Bilasizmi? Asosan yaxshi ochig'i o'ylagan fikringiz. Bilasizmi, juda ham qiyin versiya tanlagansiz. Ya'ni bu polifoniyaga yaqin aniqadi, to'g'rimi? Bu yerga juda ham katta duh kerak bo'ladi. Ya'ni oddiyki bitta barabanni yopishinglar kerak. Ya'ni sizlarning hozirgi bu qilayotgan anaqaylar bitga to'g'ri kelsa, usul masalan, chalinglar. Qaysi tonalisdan chaldinglar? La minor. La minordan. La minordan aytdingizmi? Ashullarni. Yo, sol minordanmi? Ha. Значит, siz ovozingiz menikidan baland ekanda, chunki men o'zim sol minordan. Yo, shunaqa ekan. To'g'ri, yo, do minordan aytaman, mama. Cover o'zi bu bir strategiya. Asosan shlager ashulalar tanlanadi. O'shaning uchun
Mayli. Men balni keng etaman, lekin minuslaringiz bor. Xo'p bo'ladi. Professional darajada, to'g'ri, juda ham to'nki minuslar, lekin tushuntirib ketaman. Xo'p bo'ladi. Rahmat. Molodsiz. Lekin katta duh kerak bunaqa rahmat sizga. Versiya uchun. Rahmat sizga. Rahmat sizga. Yusufxon edi The Cover Up loyihasining ishtirokchisi. Rahmat. Mana bugun The Cover Up loyihasida professional ijodkor O'zbekistonda bir o'z o'rniga ega bo'lgan san'atkor Jahongir Otajonov tashrif buyurdilar. Bundan avvalambor bag'oyatda xursandmiz. Ularni repertuarlaridan ayol kompozitsiyasi chiqqan edi. Biz qo'limizdan kelgancha cover versiya qilishga harakat qildik. Endi hayajon bilan bahoni kutishda davom etamiz. Rahmat. Seni sevar edim ko'p.
chin dostim la del mona de atayan ham yo Zakavra loyihasining ishtirokchisi Rushana edilar sahnada. Jahongir aka, nima deymiz? Nima bo'ldi o'zi hozir bu cover nima shunday deyoz? Chiroyli podxot bo'lgan, juda ham ashulaga ochig'i. To'g'ri endi dinamik muammolar bor, juda ham chiroyli chalyapsiz, sol, no, lekin bir xil joylarda fortega chiqqaningizda уже iskajat qilyapsiz. Uni bilmayman, eshitdingizmi yo'qmi? Xonandalikda bo'g'inlar juda ham katta o'rin egallaydi. Jonli ijro o'zi yo'q bo'lib ketuvdi. O'zbek musiqiy tarixi juda ham boy bo'lsa ham, jonli ijro oxirgi 20 yil ichida yo'q bo'lib ketuvdi, lekin mana hozir qaytib kelyapti. Avvalo katta rahmat. Bo'g'in mana men bir seni mana ketyapti. Men bir seni, seni sevar edim ku. Kelish kerak uje legato. Siz legato boshlaysiz. Men bir seni, seni sev. Bu aytgan joyingiz bu noto'g'ri hisoblanadi. Bu mana ashulan bo'lgani uchun emas. Bu yerda ozgina siz minuslaringiz bor. Keyin tonalnis masalasi muammo juda ham. Menimcha unaqa katta va olmaysiz o'shani o'ziga. Mayli, bal haqida keyin gaplashamiz. Rahmat. Xafa bo'lmaysiz. Man hali balingizni aytaman, bitta belgilab qo'yganman. Atak aranjirovka juda ham chiroyli, to'g'ri. Rahmat. Rahmat, Zakavra loyihasining ishtirokchisi Rushana edi. Rahmat, Rushana. Olqishlar bilan kuzatib qo'yamiz. Assalomu alaykum. Bugun Zakavra loyihasida menga Jahongir Otajonovning Gunohim degan ashulasi tushdi. Bu ashulani o'zimga yoqqandek kuylashga harakat qildim. Albatta qiyinchiliklar ham bo'ldi. Tan olaman. Ovoz berganingizlar uchun rahmat. Barcha ishtirokchilarga omad tilab qolaman. Bugun Zakavra loyihasining mehmoni san'at olamida o'z o'rniga ega kuchli ijodkor. Menga ularni ikki qalb degan qo'shiqlari tushdi. Menimcha kimligini bilib oldingiz. Bu Jahongir Otajonov. Oq bulut, oq gullar, oq kabutarlar. Sevgi og'ushida birga edilar. O'zingizga ma'lum, o'tgan mavsumda ham ular mehmon bo'lganlar, juda ham qattiq qo'l bo'lganlar. O'ylaymanki, bizaga sal mehribon bo'ladilar. Endi qo'ldan kelgancha qo'shiqlarini kuylaymiz, baho berish endi sizlardan aziz tomoshabinlar. Yuraklarda cheksiz orzular bilan
samoda ikkovun bulutlar quchar oq bulut oq gullar oq kabutarlar sevgi og'ushida birga edilar oq bulut oq gullar oq kabutarlar zulmatda bir-birin yig'lab izlarlar oq bulut oq gullar oq kabutarlar sevgi og'ushida birga edilar oq bulut oq gullar oq kabutarlar zulmatda bir-birin yig'lab izlarlar nogoh osmonimiz bo'ldi qop-qora bir zulmat qurishardi bizni tobora qora bulut aro izlab bir-birin lochinga ovib bo'ldi qushlar bechora zulmatda bir-birin yig'lab izlarlar oq bulut oq gullar oq kabutarlar sevgi og'ushida birga edilar oq bulut oq gullar oq kabutarlar o'sha baxtli kunni yig'lab izlarlar Masalan, siz buni aytayotganda nimaga siz chalmayapsiz? Siz o'zi rasa shipka qildingiz, mayli. Lekin siz nimaga chalmayapsiz bularni tegin nalajeniya qilishingiz kerak bu yerda. Bunga juda ham ko'p sharoitlar bor. Endi baza bor. Siz qani chalib bera olmanda? Yo, endi bu noto'g'ri sizlar bor yo'g'i 3 kishisizlar-da, siz fantaziyat qilishingiz kerak hozirgi kun shuni talab qiladi. Mayli, ketdim, dalchi ketdim. Biz ham ular kabi yonma-yon edik Oq gullarni terib birga yurardik Orzular ketidan ergashgan chajim Oppoq bulutlarga biz maftun edik Shunda men ham seni yo'qotdim mangu Seni olib ketdi qora bir qayg'u Endi sen ham mendek yolg'izsan gulim Ketdik bu chamanlar bizga qorong'u bulut oq gullar oq kabutarlar sevgi og'ushida birga edilar oq bulut oq gullar oq kabutarlar zulmatda bir-birin yig'lab izlarlar Shardi bizni tobora qora bulut aro izlab bir-birin lochinga yo'q bo'ldi qushlar bechora oq bulut oq gullar oq kabutarlar sevgi og'ushida birga edilar oq bulut oq gullar oq kabutarlar zulmatda Sevgi og'ushida birga edilar Oq bulut, oq gullar, oq kabutarlar O'sha baxtli kunni yig'lab eslarlar
rahmat. Zahida. Olqishlab qo'yamiz Zahida xonni, mana shu jo'larini. Rahmat. Rahmat. Sizchi? Siz jahlingiz chiqdi. Jahlingiz chiqdi. Ne jahlim chiqadi? Ne jahl? Bu yerda ijodkor endi hozir aytyapsiz ham, misol uchun qaysidir taraflama to'g'ri aytyapsiz, misol uchun yozib berishganini aytaman, chalaman deyapsiz-ku, to'g'ri bu ham. Lekin ijodkor baribir sahnaga chiqdimi, o'sha qanaqadir o'zini mahoratini ko'rsatish uchun bir bitta komanda bo'ldinglarmi, ozgina joyida kerak, improvizatsiya qilish kerak, bir-birini to'ldirish kerak. Jahongir aka ham to'g'ri tanbih berdilar. Ya endi bu chi tanbeh emas. Endi cover versiya qilyapsizlar sizlar. Cover versiya originaldan ochig'i zo'r bo'lish kerak-da. Xonanda zo'r aytyapti ochig'i. Lekin baribir endi bu guruh sizlar-da sizlar hozir bu yerda bitta xonandaning fikri yuritmayapti-yu, to'g'rimi? Bu yerda sizlarning ham fikringlar bor. Fikrlar qo'shilishi kerak bir-biri bilan. Men aytayotgan narsani siz o'sha balki siz o'sha eshitgandirsiz taxminan men nima xohlayotganim. Bu narsa bor-da, chunki musiqada bu mening fikrim emas. Keyin ikkita gitarasizlar-da ikkinchi kupletda hali tam ketyapsizlar, ikkalanglar bitta narsa chalyapsizlar. Bu yerda sizlar ko'p narsa qilishinglar mumkin edi. Xalqqa faqat ovoz bilan, endi 21-asrdamiz-da, tarelka bilan aytadigan paytlar o'tib ketdi. Chiqdingmi? Voy idish kerak-da hali. Faqat ashulachiga mazza qilishimiz kerak emas-da bizga. Podxod zo'r bo'lgan, lekin uverin bo'lish kerak. Mana masalan, qanaqa bo'lish kerak musiqa? Duh obязательно kerak. Odam adashishi mumkin. Men o'zim ham qancha ashibka qilaman, agar xabardor bo'lsanglar konsertlarimda. Tushunishim mumkin, lekin bu meni noto'g'ri qilishim mumkin emas degani emas. Keyin obshi chustva kerak sizlarga. Ajralib yotsizlar-da, sizlar agar yana drive bersanglar, bundan ham zo'r aytadi-da bu qizlar. Ana gap qatta. Keyin men ham o'tiraman hali rahmatli Komiljon Otaniyozov dog'man ashulasini yozgan, rahmatli ustoz Tavakkal Qodirov aytgandan keyin men boshlarni endi boshqa etmayman degan ekan, degan gaplarni eshitganmiz endi quloqimiz bilan emas, ustozlardan eshitganmiz. Qanchalik to'g'ri noto'g'ri, lekin sizlar shu daraja chambarchas bir-biringizni tushunib bunga sharoit yarab bersa, bu shunaqa etishi mumkin-da. Men ham endi oq bulutlar etmasam ham bo'ladigan bo'lib qoldi. Duvarishimiz kerak-da. O'zi shunaqa bo'lish kerak, men shunaqa bo'lmadi. Etaverasiz-a o'zi? Endi o'zim etaman. Yo'q, mana lekin rahmat sinim, juda ham ajoyib etdingiz. Endi bu degani siz yutasiz degani emasmi? Nu endi zo'r etdingiz. Zohida, konkurentlaringiz bor. So'zlarda ham qochdingiz ozgina. Endi balki bitta-ikkita joylarda. Bitta joyda. Bitta-ikkita emas. Men bitta joyda ish. Menimcha bitta joyda. Bitta joyda. Nima, inobatga olamiz uni? Albatta. Tayyor chiqish kerak odam bo'ldi. To'g'ri. Tayyor chiqish kerak. Yo'q, bo'lsa qachon biz rivojlanamiz unda? Yo'q, mayli deb 2017-yilga keldim. Mayli, fonogram bo'lmasa ham. Mayli. Rahmat bildirilgan fikrlar uchun. Zakavor loyihasining ishtirokchisi Zahida edi sahnada. Olqishlar bilan kuzatib qolamiz. Rahmat. Hammaga salom. Mani ism Zahida. Mana o'zingizlar ko'rib turganingizdek, men Jahongir Otajonovning Ikki qalb degan taronasini cover tarzida kuyladim. Xatolar uchun albatta uzr so'rayman. Sizlarga yoqadi degan umiddaman. Menga ovoz berishni unutmanglar. Assalomu alaykum The Cover Up va Zo'r TV muxlislari. Bizning bugungi mehmonimiz Jahongir Otajonov. Menga Jahongir Otajonovning chaqasan qo'shig'i tushdi. Tabiatan, menga umuman teskari bo'lgan narsa, obrazni yaratishga harakat qildim. Juda ham hayajondaman, to'g'risi. Yaxshi baholar olaman degan umiddaman. Umidimni hech qachon so'ndirmayman. Harakat qilaman. Asosiy bahoni albatta siz muxlislar berasiz. Cover up, olg'a. Hey!
yolg'on goh chindaysan, hayol chalg'itib tinmaysa. Goh yolg'on goh chindaysan, hayol chalg'itib tinmaysa. O'zing san jon nozig'i, meni buncha qiynaysan. O'zing san jon nozig'i, meni buncha qiynaysan. Goh jonimni yoqasan, goh malomat taqasan. Goh jonimni yoqasan, goh malomat taqasan. Chaqasan chaqasan to'ymaysan, meni buncha qiynaysan. Chaqasan chaqasan to'ymaysan, meni buncha qiynaysan. Kavra Pulaya Kaysi'nin iştirakçısı Froza'ya da. Nema böyle yaptı bir yerde. Nema böyle yaptı. Zor. Muzikalni tarafı. Duhiyiz cüdeyen balan. Özü şuna kabul işgeri. Lekin barbır. Minuslariz bar. Çünkü... Hava tıramayın. Bar, bar. Topağımız. Da, yo, bar. Kaniyeşte çünkü... Bekarga çakırmadık bizi bugün Cahan gereken. O'zbek tilini yaxshi bilasizmi? Yo, gapiring o'zbekcha gapirib ko'ring. O'zbekman. Nimagadir hozir o'zbekcha gaplashadi. Aksent sezildim. A bilan olar yaqinda juda ham. Chaqasan, chaqasan to'ymaysan. To'ymaysan bo'lib ketyapti-da. Endi siz bilasizmi hozirgi buddagi emotsiyalarni muzikantlardagi mana bu drive-ni o'zingiz siz ham отдельный anaqasiz, siz buning ichida qolib ketishingiz kerak emas, siz xonandasiz-u, to'g'rimi? Masalan, hozir televizionga borsangiz, amalan bitta ishlayversa, bir kuplet ashulani alishar ekanman aytib beraveringlarni. To'g'rimi? Chiqadi bir kuplet ashul aytib beradi. Jonli ijro bo'ldi, o'tdi, ketdi. Uni unaqa qilmasligini siz ham tushunasiz, to'g'rimi? O'shaning uchun bu yerda 100% ga zo'r bo'lishingiz kerak-da, to'g'rimi? Siz qanaqa asosan musiqa eshitasiz? Jahon estradasini ko'proq eshitaman. O'zbek estradasini uncha eshitmaysiz? Yo'q. Endi eshitadigan narsa ham yo'q, o'zbek eshitasiz chunki. Endi ba'zi o'zbek san'atkorlarining ichida ham san'atkorlar bor, eshitsa bo'ladi. Ha, to'g'rimi? O'shalarning nolalaridan aytamiz-da biz ham bor, masalan. Da, mashtanasmi? Na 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 na. Mashtanas deb tilamadir.
Gök yalgan gök çındaysan maçtan nasıl ettiyse hayal çalgı tıp tınmaysan o zinsan can azığı beni bunça kıynaysan yap canımı yakasan yapma roma çakasan çıkasan çıkasan toymaysan beni bunça kıynaysan gök yalgan gök çındaysan hayal çalgı tıp tınmaysan o zinsan can azığı beni bunça A siz ham usul berishingiz kerak-da, usul. Meni buncha qiy uradi kobra. Azgina endi funkovat qilishingiz kerak-da, o'sha stakkatalarga anaqa qarang. Ketyapti-ku, sherni masalan sezib versiya qilishingiz kerak. Shu atak zo'r. Faqat siz agar shunaqa kelajakda shunaqa muzikantlar shu muzikantlar sizning guruhingiz bo'ladigan bo'lsa, siz hamkorlaringiz bo'ladigan bo'lsa, siz shulardan kuchli bo'lishingiz kerak. Ya'ni qanchalik siz zo'r bo'lsangiz, bular ham zo'r chalvuradi. Sozandalar xonandani boshqarish kerak emas, aynan xonanda sozandalarni boshqarish kerak. Lekin asosan zo'r, chunki odamlar bekordan bekor qarsak chalmaydi, to'g'risi. Tabriklayman, rahmat. Zikavra loyihasining ishtirokchisi Afroza edi. Afrozaxon, rahmat. Assalomu alaykum. Mening ismim Afroza. Menga bugun Jahongir Otajonovning Chaqasan qo'shig'i tushdi. Va bu qo'shiqni cover talqinida ijro etishga harakat qildim. Qanchalik darajada cover bo'ldi? Buni bahosini asosan muxlislar beradi degan umiddaman. Cover up. Olga. Avvalambor assalomu alaykum. The Cover Up loyihasining aziz muxlislari, Jahongir Otajonovning Sog'indim yomon taronasini oldik guruhimiz bilan birgalikda. G'amgin yurak, g'amgusar yurak, bechorani xorlasang bo'lmas. Seni bugun ko'rishim kerak, seni bugun ko'rmasam bo'lmas. Ijtimoiy tarmoqlarda bizning guruhimizga muxlislik qilayotgan barcha insonlarga kattakon tashakkur etib qolmoqchimiz. Sizlarni qo'llab-quvvatlayotganingizda bizga juda ham katta kuch bo'yapti. Xudo xolisa Sulola Band yana ham o'zgacha yo'nalishlarda sizlarni hayratda qoldiradi degan umiddamiz. Sang bo'lmas seni bugun ko'rishim kerak seni bugun ko'rmasam bo'lmas yelkamga yuk tashladi osmon bu azoblar qo'yur mu amon yelkamga yuk tashladi osmon bu azoblar qo'yur mu amon seni sog'indim yomon seni bugün
bugün görmezsem bulmaz. Hey, sağındım yaman, sağındım yaman. Şu sene sağındım yaman, sağındım yaman, sağındım yaman. Bu azaplar koyur mu aman. Hey, sağındım yaman, sağındım yaman. Seni sağındım yaman, sağındım yaman, sağındım yaman. Bu azaplar koyur mu ama. Nima bo'lsa bo'lar ertaga, seni bugun ko'rmasam bo'lmas. Ey, balki quyosh kular ertaga, ochiladi gullar ertaga. Nima bo'lsa bo'lar ertaga, seni bugun ko'rmasam bo'lmas. Uzun tunlar bunchalar mahzun, mahzun kunlar bunchalar uzun. Uzun tunlar bunchalar mahzun, mahzun kunlar bunchalar uzun. Men ertaga yashashim uchun seni bugun ko'rmasam bo'lmas. Ay, sog'indim yomon, sog'indim yomon. Shun seni sog'indim yomon, sog'indim yomon, sog'indim yomon. Bu azoblar qo'yur mu aman. Ay, sog'indim yomon, sog'indim yomon. Ay, shun seni sog'indim yomon, sog'indim yomon, sog'indim yomon. Bu azoblar qo'yur mu aman. Ey! Zikav rap loyihasining ishtirokchisi Yorqin Xo'ja Umarov edi. Yorqin Xo'ja, rahmat. Jahongir aka. Endi yaxshi, endi baribir cover versiyada to'g'risi. Men gap topolmayman. Men uncha maza qilmadim to'g'risi. Ну, gap topolmayman. Ну, ko'rsatkichlar zo'r baribir. Как музыкант sifatida ko'rsatkichlar zo'r, hech qanaqa bir tonalnost yo bir usuldan chiqish yo o'zingizni versiyangizda endi bu. Ну, lekin yaxshi san'atkorsiz aslida, chunki buni o'zi ko'rsatib turibdi. Yana hali gaplashamiz, ortiqcha gapira olmayman to'g'risi, chunki hech qanaqa bir endi sizni tanlagan versiyangizga gap topolmayman deb. Bu sizni endi ijodiy intilishingiz, o'shaning uchun bu ham bir versiya, ya'ni kaver versiya. O'zingizni aranjirovkangiz bilan mani ashulamni pokrivat qilyapsiz, to'g'rimi? Молодцы, нормально. Dor. Rahmat bildirilgan fikrlar uchun. Yorqin Xo'ja Umarov Zikav rap loyihasining ishtirokchisi. Avvalambor, assalomu alaykum. Mana bugun Jahongir Otajonovning Sog'indim yomon taronasini cover talqinida ijro qildik guruhim bilan birgalikda. Ovoz bering. Rahmat. Thank you.
çık arvaçı, bu çita çık arvaçı. Çık çita çık arvaçı, bu çita çık arvaçı. Çetsen aynı sunlaçı, çetsen aynı sunlaçı. Вот я сынче я чайче, вот я сынче я чайче. Эй! Toyne toy de bilinglar, toyne toy de bilinglar. Çek çeta çek arvaçı, bo çeta çek arvaçı. Çek çeta çek arvaçı, bo çeta çek arvaçı. Çetsen aynı sunlaşı, çetsen aynı sunlaşı. Ot yaksın çe ya çaycı, ot yaksın çe ya çaycı. Sulsun pasma şurva sulsun paudamla bosulsun şırba hadi baylansın şırba hadi baylansın bela bota baylansın bela bota baylansın çek çeta çek arvaçı bo çeta çek arvaçı çek çeta çek arvaçı bo çeta çek arvaçı çitsin aynı sunlaçı çitsin aynı sunlaçı. Вот ясен чай чайче, вот ясен чай чайче. Kalmasın kanı, doymi kalmasın kanı. Çık çıta çık arvaçı, bu çıta çık arvaçı. Çık çıta çık arvaçı, bu çıta çık arvaçı. Çıtsın aynı sunlaşı, çıtsın aynı sunlaşı. Ot yaksın çay çaycı, ot yaksın çay çaycı. Hey! Ana, toxtayın, ketib qolmang endi, turing. Mani shuncha o'ynatdingizmi, endi shuncha eshitasiz hozir hammas. Kimni to'y bo'ldi, Jahongir aka? O'zi. To'y bo'ldimi, kim aka u to'y? Ana keldi. O'zi to'yda bu qo'shiq, to'y haqida. Chetachi arvachi chetachi arvachi chetachi arvachi bu chetachi arvachi chir sunnayni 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 sizga hurmat qilaman juda ham ajoyib musiqa lekin ashullarni baribir shu mani usulimda aytyapsiz-da, to'g'ri, o'sha usulda qolgan holda o'zgartirish kiritgan joylaringiz bor. Endi har bir ishtirokchini o'zini bir o'zini minusi bor-da endi bu yerda. Hammasi o'ziga yarasha yaxshi bo'ldi. Bu yerda endi men hozir bilasizmi, asosan san'atkorlarga 2 ta ball qo'yib olaman. Chunki 1 bilan 2. Yo'q.
mana balim bor bu yerda i muxlislarni qo'yayotgan bali ham bor dedi. Kimdir zo'r aytayapti, lekin muxlislardan e'tibor bo'lmayaptiki, bu narsa juda ham kerak. Chunki mendan bir tilli ham foyda yo'q de, foyda bulardan faqat. Aytgandan keyin Xorazm shevasini uverin etish kerak. O'zini harflari bor bu shevani. To'g'ri, xorazmcha misol uchun aksentimiz bor, lekin qo'ldan kelgancha bolalar bilan ishlab. Keyin nima deydi? Nima deydi Xalim? Bodon meva uzinglar, dasturxonni düzinglar, to'yda o'ynab gulinglar. Berish kerak-da, hali karit dedim uni. U bo'lmasa endi xorazmcha o'xshagan bir vajlar aytib turibdi-dan biz tushunamiz dedi-da endi xorazmliklar eshitib boshlar. Xorazmli og'alardan uzr so'raymiz, qo'ldan kelgancha ijro qildik Jahon aka. Lekin mayli, atak danilaringiz yaxshi. Nima deydi hali? Ovozingiz, tonalnislaringiz, chustvalaringiz yaxshi. Mayli, omadingiz bersin. Zo'rsiz, gap yo'q. Rahmat. Bildirilgan fikrlar uchun The Cover loyihasining ishtirokchisi Botir Azizov. Omad. Rahmat. Assalomu alaykum aziz teletomoshabinlar. Bugun men Jahongir Otajonovning Chek chetachik arvachi degan taronasini ijro qildim. Menimcha yomon chiqmadi. Ustozlarimiz o'zini albatta tanqidiy fikrlarini bildirishdi. Men bu tanqidiy fikrlarni to'g'ri qabul qildim. Albatta kamchiligimiz bo'ldi. Lekin mana shu oynaga jahon qarshisida bizni ko'rib turgan aziz muxlislarimizga aytmoqchimanki, barcha O'zbekistondagi barcha muxlislarimizga o'z tashakkurimni aytmoqchiman, chunki bizni qo'llab-quvvatlayapsizlar. Rahmat. Va o'zim tug'ilib o'sgan yurtim Sirdaryolik aziz do'stlarimga, ota-onamga, hammalariga rahmat demoqchiman. Sog' bo'linglar. Assalomu alaykum aziz muxlislar va hurmatli The Cover ko'rsatuvining teletomoshabinlari. Mana bugungi mehmonimiz xalqimiz suygan, xalqimizning hurmatiga sazovor bo'lgan mashhur xonandamiz, ustoz san'atkor Jahongir Otajonov ekanlar. Ularning so'nggi hitlari, hozirgi kunda yangrayotgan O'rgatib qo'yma qo'shiqlari tushdi. Bu qo'shiqni sokin taronaga aylantirishga harakat qildik. Biz hamisha mehnatdamiz va harakatdamiz. Qo'llab-quvvatlashda davom eting va omad tilang. Stay safe.
aşık canımda Tolgatıp koydu Kungil kasasını Toldırıp koydu Ah sen beni uzunca Örgatıp koydu Sen beni uzunca Örgatıp koydu Sen beni uzunca Sen beni uzunca Sen beni uzunca Örgatıp koyma Sen beni uzunca Sen beni uzunca Sen beni uzunca Örgatıp koyma Zekavra ployohasining ishtirokchisi bo'lsa. Tashulla bor. Eshitganmisizlar? O'tsam mayli o'tsay g'urba chaqridan, totsam mayli totay yo'qli zag'ridan. Biz eshitganmisizlar shuni? Kim aytgan? Yo'q, Yulduz Usmonova aytgan. Ayol makridan, ayol makridan, ilohim asragin. Ha, to'g'rimi? Bu Yulduz Usmonova aytgan boshlan, bir yillar yosh bola edi. Otsam otsay g'urbat shahridan, totsam totsay yo'qlik. Bu maniki, to'g'rimi? Birinchi bo'lgan variantga bu variant cover bo'la oladimi? Qanaq qilib? Qanaq qilib cover bo'ladi? Bu mana shulam. Faqat so'zi bir xil. Bu hozir cover bo'la olmaydi deb u xossizlik. Siz masalan birinchidan naturalni minorga o'tyapsiz, to'g'rimi? Naturalni qaysi tonalnistdan chaldingiz? La minor. La minordan. Aman garmonistki deyotganman. Na ba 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 ba. Sen men o'zingga, sen men o'zingga. A sizniki naturalni minorda ketyapti. Bu yenga ashulla bo'ladi. Men bu ashulla sizniki, men bunga baho bera olmayman-da, chunki. Tushunasizmi? Mayla, sağ bo'ling. Atak. Hech narsa deyolmayman boshqa. Rahmat, Zekavra loyihasining ishtirokchisi mushtari edilar sahnada. Assalomu alaykum aziz muxlislar. Mana bugun ko'rib turganingizdek, bugungi mehmonimiz xalqimiz ardog'idagi ustoz san'atkor Jahongir Otajonov bo'ldilar. Bugun hamma ishtirokchilar uchun juda ham mas'uliyatli kun bo'ldi desam adashmayman. Qolgan ishtirokchilarga ham omad tilab qolaman. Va albatta ovoz berish esdan chiqmasin. Hurmatli teletomoshabinlar, Zekavra loyihasining navbatdagi soni ham mana kulminatsion darajasiga yetib keldi. Yuqori notalarga sekin astalik bilan yetib kelyapti va mana shu yuqori notalarda men ko'rsatuv homisini eslatib qo'yish joiz deb bildim. Zekavra loyihasining bosh homisi Chokotela savdo belgisi. Bugun ham bizning loyihamizni bir ishtirokchi tark etadi. Shunday ekan, hozir biz hurmatli mehmonimizga murojaat qilsak deb qo'yilgan baholarni eshitsak. Marhamat Jahongir aka. Avvalo kattakon rahmat. Kelajagingiz bor, iste'dodiga ega san'atkorlar bor oringizda. Nomlarini aytmayman, o'zi vaqt ko'rsatadi. Yusufxon, kasalam bugun ovozingiz sizni, menimcha yo o'zi tabiiy xiripmi sizda? Kasalam, mayli endi u tabiiy hol, iloji yetyapsiz. Ozgina endi qiyin yo'nalish tanlagansiz, chunki bilasizmi? Mendagi bir qanaqa edi motivingiz, ozgina aytingda. Esimda yo'q o'sha bir amal. To'rsini aytay, hayajondaman, o'zi gapirishga o'zi qo'rqib turibman o'zi. Qo'rqmang, ikki olmaysiz, ikki olmaysiz. Mayli, taxminan o'sha bum. Bak ketma. Mendagi bir havas, mendagi bir orzu, sizga yetim bormas. Bormas ehtimol. Iloji bo'lsa nafas olish kerak emas.
siz 3-4 marta nafas olasiz-da, bu xarakteri buziladi siz tanlagan yo'lni. Bu narsa uchun siz minus olishingiz kerak bo'ladi professional hisobida. Bu narsani kechirib o'tib ketsam, esingizda qolmaydi-da, keyingi ijod hayotingizda sizga xalaqit qiladi. Tushunasizmi? Nolalaringiz chiroyli. Gapi o'zingizni anaqa ozgina eronchiro. Endi bu meni musiqam bo'lgandan keyin men qanchalik bunga gap topsam, qanchalik pul ishlatsam, albatta haqqingiz bor. Haqqingiz bor. O'shaning uchun to'g'ri, boshqa birovning musiqasi bo'lsa ikkilanishi mumkin edi. Kim bo'lishdan qat'iy, shotgacha chiqdingizmi? Qo'rqishingiz kerak emas. Yoraman deb chiqish kerak. Bo'lmasam o'zingizda bor narsani ko'tara olmaysiz. Orzularni chopkim boltalab. Orzularni chopdim boltalab, xamir qordim, bo'yotdi-da bu. Boltalabda o'shani ko'rsatish kerak. Orzularni chopkim boltalab, tushunasizmi? Bolta bitta uradi o'shanda L harflar bor. Ta boltalla alani olani yelani xolagincha cho'zavering. Tushunasizmi? O'shanda usul bilan chambarchaslik foyda bo'lasizda. Bu tabiiy holda. Ikkita bal qo'yaman endi bugun. Chunki zritilski yuqori bal olasiz. Chunki baqirishyapti, yoqyapti. Omadingizni bersin sizga Alloh yor bo'lsin. O'zbek xalqiga mos san'atkor bo'ling, xalq artisti bo'ling. Men sizga 6 bal beraman. Xo'p bo'ladi, rahmat. Xafa bo'lmaysiz. Jahongir aka, men sizni hurmat qilaman, lekin bu sahnada sizni yarimta balingiz ham ko'p narsani hal qiladi. O'shaning uchun hayajondamiz hammamiz aka. Yo'q, rahmat, rahmat. Hammamizga anaq qilsin. Sizda bor uchun gapiraman. Bo'lmasa gapirmasdim. Men shunaqa odamman. To'g'ri gap gapirganim qolish kerak. Rahmat. Yusufxon, demak 6 ball oldilar. Ruxshona. Ruxshona. Endi bu yerda juda katta muammo bor. Podxod juda ham chiroyli. Juda ham chiroyli podxod bo'lgan. Biz o'zimizni tilimizni to'g'ri aytishimiz kerak. Endi to'g'ri, bu bizani aybimizdir balki. Men hech kimni haqorat qilmoqchi emasman, chunki hamma hozir Yevropani ashulasini eshitadi-da. Nima deydi? Men Yevropa san'atini hurmat qilaman, lekin o'zbek tilida shunaqa manevrda yangrashiniga tarafdor emasman. O'zingiz bilasiz, singlim. Yo'q, rahmat sizga. Yo'g'i sizning ishingiz. Ertaga omadingizni bersin, siz ham muxlislaringiz bor. Agar sentligi bo'lsa ham, endi bu yerda sizni sent haqida gapirishga, sizni ashlat yo'naltirishga bizani haqqimiz yo'q, chunki siz hech qanaqa bu yerda milliylikni ko'rsatganingiz yo'q. Sizni ashlat manevringizda faqat ton yarim ton bor. Unaqa chetvert tonli 25 sentli yo'q. 50 sent, 100 sent. Sizda falchlar bor. Buni men zapisni ham agar xafa bo'lmang. Yo'q, xafa bo'lmang. Ko'ring. Noto'g'ri gapirgan bo'lsam, men uzr so'rayman, lekin esimda qolishi bo'lsa, falsh bor i yetarli darajada. Bu jonli ijro uchun uji siz chunki havaskor emassiz. Bizga bitta yo ikkita unda ham bo'lsa ham juda ham berilib ketganda emotsionalni bo'lganda 25 sentga sal teparoqga, chunki bu hali svyazkalar ham bir yoyiladi-da. Degandek yoyiladi-da bu. O'sha paytda sal ko'tarilib ketishi mumkin uni hisobiga. Hayajonni hisobiga pastki tonalisga ketib qolish mumkin, chunki qaytayotganda tonikaga boshqa notani bosib, menda ham bo'lgan bu narsalar. O'shaning uchun sizga 5 ball qo'yaman, chunki falsh kechirilmaydigan narsa asos. Rahmat. Rusanaga 5 ball qo'yildi. Davom etamiz. Zohida degan qizimiz. Endi bu qiz haqiqatda zo'r ashula etdingiz. Rahmat. Lekin siz mana shunchalik zo'r san'atkorsiz, a? Sizga Alloh sizga juda ham bir ovoz beribdi. Ovozingizni ishlatyapsiz ham. Lekin siz spetsiyangiz nima sizni? An'anaviy xonanda. Jo an'anaviy xonandalarni bitta minusi bor-da. Men ham o'qiganman, ular teoriyani bilmaydi. Bilaman. Bilasizmisiz? Endi biz o'qigan paytda ko'pchilik bilmasdi. Nahotki musiqachilaringizni sizga mos kuch bera olmayotganini sezmaysizmi? Yo'q, endi bitta gapdi. Repetitsiyada mashq qilib ijro etish boshqa, sahnada jonli ijroda ijro etish boshqa. Siz oldingizda baribir hayajon bo'ladi-da, baribir. Yo'q, men siz haqingizda gapirmayapman. Men aytaman, nimaga muzikantlaringizdan, masalan, bundan ham masalan, sizni yana ham to'qroq pokrovach qilish so'ramadingiz?
yo'q bu narsani men teoriyani bilaman deyapsiz. Nimaga buni so'ramadingiz? Teoriyani bilgan odam instrumentovkani bilish kerak. Aranjirovka qila olish kerak. Teoriya bilish faqat sekunda, septima, tertsiya, kvarta, kvinta bilan belgilanmaydi de. Muzikalna teoriya de endi bu, to'g'rimi? Garmoniya ham bilasiz. Savol beraymi? Menga bering shu savol, men o'zim aytaman. Yo'q, duosida endi kerak emas bu narsalar. Biz rivojlanmoqchimiz. Aqlli bo'ling, xalqni hurmat qiling, to'g'ri bo'ling. Endi ota-onangiz ham bu gaplarni aytgan. Endi men ham bir aka sifatida, shu kasbdosh sifatida bu gapni sizga aytaman. Chunki yaxshi san'atkor bo'la olasiz, to'g'risi. Men shu do'stlaringiz oldida qo'rqmasdan aytaman bu narsani. Lekin musiqachi sifatida sizga 7 ball qo'yaman men. Rahmat. Zahida 7 ball. Davom etamiz. Qanday? Fruza chaqasanni aytdilar. Bular ham kak show hozirgi kunda bu narsa juda zarur. Baland ishlashingiz zo'r. Shunaqa ishlash kerak san'atkor. Aytdim-ku, yo'q jonimni yo qasan etish kerak bu harflarni. Siz suvab ketyapsiz. Bu sizlarni ana, nima deydi, hali 100% urmayapti-da. Lekin urishinglar mumkin edi. Muzikantlaringiz zo'r, gap so'z bo'lish mumkin emas. 6 ball. Rahmat. Afroza 6 ball. Yorqin Xo'ja, Yorqin Xo'ja, sizda ham Yorqin Xo'ja til muammo, ko'ryapsizmi? Sirozi yozdim. G'amgin yurak, g'amgusor. Siz g'amga zoram demayapsiz? Qo'shib yuboryapsiz-da, qanaqadir nepanyatni yangi so'z paydo bo'ldi. Mendan bilimliroq musiqachilar bor, balki sizga gap topa olar ular. Men sizni podxotingizga ochiqib ko'p gap topa olmayman. Musiqasi juda ham zo'r. Menga yoqdi. Men ochig'i bu yerda eng ball yuqori siz oldingiz bugun. 8 ball qo'ydim sizga. Yorqin Xo'ja 8 ball. Balki musiqachi sifatida tonalnistda bir ayb eshitmadim. Endi men har bitta so'z uchun bitta ball ola olmayman. 10 pishiq qilib oldim. Til uchun i so'z uchun 2 ball olaman, ko'ryapsizmi? So'zni noto'g'ri to'zga, i tilingiz siziki ham o'sha avropalashyapti. O'shaning uchun 8 ball qo'yaman, xafa bo'lmaysiz agar. Yo'q, Xo'ja 8 ball. Davom etamiz. Botir Bek, Alakishdagi Ratalla. Sheva o'sha sizda ham. Endi to'g'ri o'zbekcha aytyapsiz. Endi baribir harakat qiling. Men endi buni siz Sirdaryo olasiz deb, masalan, men adabiy tilda gapiraman-ku. Nimaga siz xorazmchada gapira olmaysiz? O'shaning uchun Xorazm Shevada ham harakat qiling, chunki baribir bu narsalar to'g'ri borish kerak. To'g'risi, men musiqachi sifatida yuqori baho bera olmayman baribir qilgan podxotingizga. 6 ball sizga. Botir Azizov 6 ball. Rahmat. Davom etamiz. Mushtarixon sinimiz. Mushtarixon, men sizni versiyangizni cover versiya deya olmayman. Bu yangi ashula. O'shaning uchun bu ashulaga men baho qo'ya olmayman. Cover versiya emas. Yangi ashula uchun baho qo'yish bu ko'rsatuvda buyurilmagandek. O'shaning uchun men bu versiyaga sizga men halol bo'lib aytaman. Sizga meni hech qanaqa bir anaqam yo'q, men siz bilan birinchi marta ko'rishyapman, mendan xafa bo'lmang. Bu bilan sizni hayotingiz, anaqangiz, ijod yo'lingiz hal bo'lmaydi. Nu men sizga baho bera olmayman, to'g'risi. Hech qanaqa. Chunki hozir sizga men past baho bersam, bu haqorat bo'ladi. U tonalnistdan ketishlaringiz bor, u haqda men uje gapira olmayman, chunki cover versiya yo'q bu yerda. O'shaning uchun sizga men ball qo'ymayman. Bugun mushtari baho oladi. Muxlislar uchun endi oxirida baqirib qo'ydinglar, lekin oxirida. Shu mayli, meni balki yomon ko'rarsiz, balki xafa bo'larsiz. Endi bu sizni shaxsiy ishingiz, lekin men bunga baho qo'ya olmayman, chunki men uchun bu yerda cover versiya yo'q. Shu. Hurmatli teletomoshabin do'stlar, hurmatli bizni jonli tarzda tomosha qilayotgan muxlislar, bugun ishtirokchilarimiz qo'lga kiritgan ballarni, baholarni eshitdik, bildik. The Cover loyihasini bugun tark etadigan ishtirokchi
bu mushtari. Mana shunday nafaqat kina zikavrap loyihasida bilasizmi, yuqori kayfiyat, yuqori darajadagi notalar kuylanadi, balki ba'zi vaziyatlarda pastki pardalarni ham eshitib turishimizga to'g'ri keladigan holatlardan biri hozir ro'y bermoqda. Albatta, har bir ishtirokchini mana shu loyihada o'z o'rniga egaligiga hech kim shubha qilmaydi va undan tashqari menimcha mana shu pallagacha yetib kelganliklari ham aynan muxlislarni e'tiboriga tushganliklaridan dalolat deb o'ylayman va shunday ekan The Cover Up loyihasining ishtirokchisi mushtariyni olqishlar bilan kuzatib qo'yamiz. Mana shu olqishlar sizga mushtariy The Cover Up loyihasida sizga ana keti uzilmayapti bu olqishlar. Demak, bugun Jahongir Otajonov Yorqin Xo'ja bilan duet kuylaydilar. Muxlislar olqishlab qo'yamiz. No, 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 no. No. Oh, wait. No, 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 no. Sor yurak bechorani xorlasang bo'lmas Seni bugun ko'rishim kerak Seni bugun ko'rmasam bo'lmas G'amgin yurak g'amga sor yurak bechorani xorlasang bo'lmas Seni bugun ko'rishim kerak Seni bugun ko'rmasam bo'lmas Yelkamga yuk tashladi osmon Bu azoblar qo'yurmaman aman Yelkamga yuk tashladi osmon Bu azoblar qo'yurmaman aman Chun seni sog'indim yomon Seni bugun ko'rmasam Sog'indim, sog'indim yomon, sog'indim yomon, chun seni sog'indim yomon, sog'indim yomon, sog'indim yomon, bu azoblar qo'yur Ochiladi gullar ertaga Nima bo'lsa bo'lar ertaga Seni bugun ko'rmasam bo'lmas Balki, balki, balki quyosh kular ertaga Ochiladi gullar ertaga Nima bo'lsa bo'lar ertaga Seni bugun ko'rmasam bo'lmas Tunlar bunçalar mahzun Mahzun günler bunçalar uzun Men ertege yaşaşım uçun Sağındım yaman, çün seni sağındım yaman
bitta do'ni beringlar. Ashulayot kim kelib ketdi? Yolg'on go'x chindaysan, xayol chalg'itib to'ymaysan. Go'x yolg'on go'x chindaysan, xayol chalg'itib to'ymaysan. O'zingsan jon ozig'i, meni buncha qiynaysan. O'zingsan jon ozig'i, meni buncha qiynaysan. Go'x yolg'on go'x chindaysan, xayol chalg'itib to'ymaysan. O'zingsan jon ozig'i, meni buncha qiynaysan. Sum otsam otsay g'urbat shahridan, totsam totsay yo'qlik zahridan, otsam otsay g'urbat shahridan, totsam totsay yo'qlik zahridan, biz otimda bor nomusum haqqi, Allohumma sura ayol makrida, biz otimda bor nomusum haqqi, Allohumma sura ayol makridan, ayol makridan, falak hayron, falak bo'lgani gap shaymondir, shayton g'adars berar insondir, Allohumma sura ayol makridan. Goh jonimni yoqasan, goh malomatda qasar, goh jonimni yoqasan, goh malomatda qasar, chaqasan chaqasan to'ymaysan, meni buncha qiynaysan, chaqasan chaqasan to'ymaysan. Sevesen pan verse umur bot yüzün karadır. Her ne kılsan könlün yaradır. Verse umur bot yüzün karadır. Her ne kılsan könlün yaradır. Künün ham yolun doza karadır. İllahum esra ayol makrida. Künün ham yolun yoza karadır. İllahum esra çı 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 de deset. Rahmat. Chokotela bilan ajoyib bayram.